Assalomu alaykum hammaga do'stlar, родной lar, qandaysizlar? Bugungi videomizda biz hammaga trend bo'lib ketayotgan o'sha qanaqadir bir yugurish deb o'ynaymiz. Ko'rib chiqishinglar mumkin. Yubot. Bu klaviaturalarni ustiga yurish kerak ekan. Okey. Maksimum kuchaytirishga harakat qilamiz. Qani? Xo'p. Nechi daraja? 15 darajadan keyin o'zi boshlanar ekan. Okey. Уже 7. Bularga chiqa olmaymiz biz. Yo'q, foydasi yo'q bularga chiqish. Level up 1. 9. Давай, давай. 19, mana 10 emas, 8, 9, 10, 15 ga 15 ga. Okey. Уже tez yursak bo'ladi. Bir bu taraflardan bir ko'rib chiqamiz, bo'ldi. Bu taraflarda ham bir. Climb böyle sovg'onlik. Ketdi. Nima qilish kerak bu yerda sal tushunmadi. Ha, bu yerdan sakrab o'tish kerak ekan. Okey. Ana oddiy yurib o'tib ketyapti-ku bu yerlardan. Nima? Bitta g'alabamiz bor, ikkinchi. Tak. Bular ustida yurolmayman. Yigitga g'alaba kerak ekan. Okey. Yaxshi. Ikkinchisi ham bundan qochish kerak. Okey. Bitta kimdir tutib oldi, lekin yomon tutib oldi. Bundan keyin keyingisiga ham boraman demoqchi edim bolalar. Ko'rdinglar, kechib yubordim desam ham bo'ladi. Xo'p, bitta. Shuni 0 qilib 2x tezlashtirgan yaxshi deb o'ylayman. Tezroq kuchayib olsa, tezroq. Уже kuchayapti, sal pasaytiray, o'ta baland. Mana, normalmi? Normalmi. Uzr bolalar, yana ham bir chalg'itib yo undan bundoq qilib qo'ygan bo'lsam, kechirasizlar. Xo'p, biza уже 2x ga o'ta olamizmi? 2x yo'q ekan, 3x bor ekan bizga faqat. Shuni turib bersak ham bo'lib ketar ekan. 1 million speed qo'shish uchun yeb Roblox bo'lishi kerak. Lekin biza nima gadoy biza, sorry. Uzr dunyo, uzr. Bu nima bu yuguradigan? Okey, teleport nimadirlar. Xo'p, biza tak bu taraflardan bir ko'rib chiqamiz. Bitta g'alaba uchun bitta qo'shib berar ekan. Shunday kerak manimcha, yana ham bilmadim. Ha, shunday bo'ladi manimcha. Ketdi. Lekin bitta g'alabam turibdi qolyam. Ashe. Tak bundan ham o'tib ketamiz hozir. Tez o'tib ketamiz. Ye. Bля, tezroq boraylik, to'xtanglar, sal chalg'idim men, uzr. Sakrash esdan chiqarib qo'yaman. Okey. Bir g'alabani olib yuboribman. Qanchalik odam bo'q bo'lishi kerak bundoq qilish uchun. Короче, tak bu tarafga aylanib tezlikni kuchaytiramiz. Keyingi upgrade. Mak bo'lib qoldim. Upgrade 25 daraja. Okey. Tak biza bunga bosamiz. Nima bo'ladi deb tushunmayapman-da sal. Tayyor ketdik. Ancha tez bo'ldi deb o'ylayman. O'ta. Bundan o'tib ketamiz. Okey. Bosib yuboribman. Ha, mayli. Ular 30. Oy, normalniy, yaxshi level up 20 bo'ldi. 25 gacha holi bor bolalar. Shu yerda aylanamiz. Ancha tezligimiz oshibdi, ketdi. Bu samarada ochib emasmi? 15x tezlik. Bergani yo'q hali. Hadi, endi bu taraflardan yurib o'tsak kerak deb o'yladim. Xo'p, mana bu yerga yurgan yaxshi. Tez-tez ko'tarilib olamiz. 22, 25 gacha hali bor. Afsuski, hali bor. Xo'p. Man qachon mana bunaqa aurali bo'lib tez yurarkanman? 25 x 100 x speed. Buni qilish uchun nimalar qilish kerak? Hatto ana bu legenda tez yurar yo'lni ham shu yerdan qilyapti-ku. Nog'alati, давай, zerikmasliklaring uchun bir boramiz. Rizingor kerak emas bizga. Man do'stlarga ishonmayman. Tez-tez borib kelsak yaxshi bo'lib ketdi. Tush. Xo'p. Ozgina ishlamayman do'st. Mana уже bordik. Уже bordik. Короче, ketdik tezroq 75 x. Значит, mana bular yursak ko'proq. Ha, okey. Bu endi 75 x speed beradi. Biz esa buni qilib 100 bo'lyapti, yaxshi. Tez kuchayish 108, 9 bolalar. Aytgancha kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bunaqa kontentlar albatta faqat menda. Menda. Ili qaysi o'yinni o'ynamoqchi bo'lsanglar, qaysi o'yinni ko'rmoqchi bo'lsanglar yozib qo'ysanglar, niki bilan yo bo'lmasa o'shani yozib qo'ysanglar, men o'shani topib o'ynayman bolalar. Yugur, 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 yugur. Okey. 2x upgrade qilaman, upgrade qilaman 2x. To'xtayman. 100dan beryapti. Uchib ketdi, ko'rdinglarmi? Uchib ketdi. Bugun itim shop ayamda. Keyingisi qachonda? Уже 40 ta ekan. Bir bor kelamiz, ketdik bolalar. Bir bor kelmasam zerikaman. Bechoralar o'lyapti. Qanaqadir bir zo'r, qanaqadir menga ham deyarli yoqdi desam bo'ladi o'yinni. O'ta bir go'zal o'yin desak ham bo'lar ekan. Bu nima ekan? Nechidir sekund berar ekan? 3 sekund berar ekan. O'tolmaymiz bolalar bundan. Hali bizga bor bundan o'tish bolalar. Undan ko'ra ishlarni qilinglar. Nima qilasizlar? Tomosha qilib, Robloximiz yo'q. 2 winsga nimadir berar ekan. 2x wins ekan. Ha, sorry. Yillikka qilamiz deb boramiz. Уже tezlashayotganimizni his qilayotganlar bormi? Ketdi. Berlidan yurib, easy просто. Berlidan ham yurib, bir sal shoshilmaslik kerak. Bir yurib, kutib. Yonginasini olib ketyapti bo'ldi ham. Bizga qiyin-da endi. Nima qilay, ular uchib o'tib ketyapti. Yurmayapti bashti bo'ldi, sizlar mandan so'ranglar. Bu bechoralar вообще to'xtashni bilmaydi. Keldik bola. Yugurib 70 74 mi qanchadir qilaylik. Yo 75 qilib qo'yaylik. Speedimizni 76 o'tib. Xo'p, tayyorman, kutib turman. O keldik. Yaxshi. Osaymi? Hozircha olamizmi, bola? Конечно. Ye! Boshdan urib qoldi. Бля, bola, chichib yubordim. Пиздец, o'sirib вообще. Короче, да, o'zinglar bilinglar qanday shishganmi. Oddiygina chiqish o'ldirarkan. Chiqsa bo'ldi ekan, bo'ldi. Ana birdan o'tdi biza. Tez o'tib ketyapti. Ё-моё. Yaxshi. 50 g'alabani olamizda, bir yerda qaytamiz. 85 yig'dik. Qani, nima berilib bo'lmayapti? 25. Ha, 100 ana yutishimiz kerak ekan. Давай, bitta borib kelishga yetadi vaqtimiz bo'ldi. Bitta borib kelaylik, qani nima? Bizda nima ketadi? Вообще zo'r o'yin ham bo'lar ekan. Вообще-то. Okey. Bo'ldi, easy просто. Boramiz. Endi anavi ham borishga majburman, to'g'risini aytsam. Zerikdim qandaydir bir xil joylardan. Tsunami, punami joylarga ham boramiz, bolalar. O't sakra, yaxshi. Hali tushunmayapman. Ha, mana bu shuni o'tib ketgandan shuni gazini bosamiz orqasidan. Lekin bu o'ta tez emasmikin, ha? Tez emas. Вообще easy. Просто easy. Уже mana upgrade vaqti ham kelib qolibdi. Ну, mayli. 100 anavini olib uyga qaytib mana 500, уже 500 bo'ldi. Men havoga yuraman to'g'ri. Tak, давай bitta 40 qilib olaylik mana bu yerda. Shu g'alabamizga yarasha bir 40, okey. 16, 17, 18, 19, 21, 22. Вообще просто easy mana 28, 29, 30, 31. Keyingisi qanday bo'lishi kerak? 60 bo'lishi kerak. Endi nima anaqa qilsam bo'ladimi? Bo'lar ekan. Bo'lmarkan. Pochalar bo'lmarkan. O'zimizda oddiy mana bu holi ham turibdi qizig'ida bo'l. Buni bir ko'payishi tasavvur qilsam bir-birgina ko'payadi bu, lekin yomon zo'r turibdi-da. Tak, hozir undan ham uzoqroq joylarga borishga harakat qilamiz, do'stlar. Endi 12-minut, yaxshi. Tak, уже 40 qillik bitta borib kelamiz keyingi zonani va videoni tugatishimiz ham mumkin bo'ldi. Tak, 42, 43. Давай, chichvordik bag'iga bo'ldi. O'ta rasvo darajaga chichvordik, to'xtanglar, boramiz hozir. Вообще chichqoq bo'lar ekanman. Okey. 14-minut endi 15 minutgacha ham ozgina qoldi. Tak, bir boramiz. Tezlikni boshqarib bo'lmayapti, to'g'risini aytsam. Уже keldik. Yaxshi. Kutamiz. Shuni o'tib ketgan gazini bosamiz orqasidan. Gazchani to'lga bosamiz. Yangi baza. Xo'p, okey. Shoshilib yana gazini bosamiz, bosamiz. Keldi. Yaxshi. Borgan joyimizgacha boraylik. Tak, bo'ldi. Manimcha yetadi, bo'ldi. Biz bo'lib ketdi, короче. Tak, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, hammaga rahmat do'stlar. Bugun sizlar bilan Roblox Studio bo'ldi. Keyingi video chiqishi uchun albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling. Hozir esa mana уже 48, короче, shuncha zo'r bo'lib ketdik. No, o'shaning uchun ham obuna bo'lib qo'yishga arziydi deb o'ylayman. Hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Roblox Studio bo'ldi.